Cəmiyyətimiz hər günü aldığımızda cüda kəttə-kəttə masallar qoyuyabdı. Ləkin, biləsələrmi, daimi məsələ bub gəgən nərsə, bu yaşlardı muammaz. Prezidentdən başlayıb, hamma-hamma dəvlət tizimimizdə, şu idarə rəhbərləri, quypağınadagi en kiçkinə rəhbər, vazir, komutan rəisləri, assotsiatsiya rəhbərləri, umuman kəttə-kəttə korxana rəhbərlərimiz bitti savolga adolatli o'zimizga javob beraylik. Vijdonimizda oldida shu yoshlarga bo'lgan e'tiborimiz amaldami, qog'ozdami? Katta-katta islohotlar oboryapmiz-u, lekin mana shu masalaga e'tiborimiz qanday? Hokimlarga va vazirlarga savol beraman. O'zingizni vazirligingizda yoshlarga e'tiborni jamiyatimiz talab qilganday o'zgartirdingizmi? O'zgartirishga harakat qilyapsizmi? Aniq bir ishingizni gapirsak, savolga javob yo'q. Yoshlarimizni eshitish va ularning muammolarini hal etish uchun umuman e'tibor chetda qolib ketgan edi desak, bu adolatdir. Ochiq aytsak, qog'ozda bor, lekin partiya rahbarlari ham, sizlarning ham dunyo qarashlaring, mana shu ijro organiga talabchanliklaring, qonunlarni keskin qilishlaring, har bir qonunda bir katta bandlari yoshlarga bag'ishlangan shu yoshlarni himoya qilishlaring kerak. Qonunni o'zimiz yaratamiz-ku. Har birimizda farzandimiz bor-ku, qo'shnimiz bor-ku, nevaramiz bor-ku, jiyanimiz bor-ku. A ularga hech kim e'tibor bermayapti. Mana o'tgan safar investitsiyani ko'rib chiqdik, islohotlarni ko'rib chiqdik, mana soliqni ko'rib chiqdik. Yoshlarni muammosi. Hammamiz bilamiz, bilishga harakat qilamiz, eshitamiz, lekin bilmaslikka olamiz, eshitmaslikka olganimiz ham bu ham haqiqat. Endi vijdonimizda oldida javob berayotgan vaqt soat keldi. Bugungi men qo'ygan savolga javob berayotgan vaqt keldi. Shu sababli biz keyingi 1,5 yil mobaynida shiddat bilan amalga oshirayotgan islohotlarimiz muhim yo'nalishlardan biri sifatida har bir yoshni jamiyatda o'zining munosib o'rnini topish uchun qo'llab-quvvatlash va zarur shart-sharoitlar yaratishni belgilab olib, keng ko'lamli amaliy ishlarni boshlab yubordik. Jumladan Kamolat yoshlar harakati negizida O'zbekiston yoshlar ittifoqining tuzdik. Yoshlar bilan ishlashda yangi tizim va yondashuvlarni joriy etyapmiz. Nima uchun joriy etyapmiz? Biz ham izlanishdamiz. Qachon izlanish mukammal bo'ladi? Joylardan to'g'ri fikrlar, amaliy takliflar bo'lsa, o'sha izlanish qandaydir zamini bo'ladi. 30-iyunda mamlakatimizda birinchi martta yoshlar kunining keng nishonlab yangi ijobiy anana yo'lga qo'ydik. Shu bilan birga yoshlar bilan ishlashda hali kamchiliklar juda ko'p. Jumladan yoshlar ittifoqi yoshlar bilan manzilli va tizimli ishlashga, ularning muammolarini hal etishga yetarli e'tibor bermayapti. Ayrim tadbirlari dabdababozlik, qog'ozbozlik bilan o'zini ko'z-ko'z qilishga o'xshab qolyapti. Jamiyat uyg'onish kerak. Jamiyatda muhit paydo bo'lish kerak. Biz bitta narsa bilamiz, yoshlar yomon deyishdi bilamiz. Jinoyat qilyapti, o'qimayapti, maktabga bormayapti, kollejga bormayapti, oliygohda o'qimayapti. Borish uchun, o'qitish uchun, yaxshi bo'lish uchun, jinoyat qilmaslik uchun nima qildik, mahalla rais? Nuroniy jamg'armamiz, jamoatchiligimiz nima qildi? Joylardagi 4 ta sektor rahbarlarining ko'pchiligi ham hali yoshlar masalasi bilan deyarli shug'ullanmayapti desak, bu ham adolatdan bo'ladi. Ichki ishlar idoralari, mahalla qo'mitalari, boshqa jamoatchilik tashkilotlari va ta'lim muassasalarining ham bu boradagi ishlari mutlaqo qoniqarsiz. Biz katta umidlar bilan tuman, shahar hokimlarining, viloyat hokimlarining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlarini tuman ichki ishlar bo'lim boshlig'ining yoshlar masalasi bo'yicha o'rinbosarlari lavozimlarini joriy etgan edik. Afsuski, ularning ishini ham qoniqarli deb bo'lmaydi. Ba'zi hollarda esa yoshlar bo'yicha mas'ul lavozimlar vakant bo'lib qolmoqda. Bitta bolani qamash qanday azob? Bitta bola qamoqda jazoda o'tirish qanday jamiyatimizga og'ir musibat? Nimaga buni o'ylamaymiz? Bironta rayonda sessiyasida deputatlarda yo viloyat sessiyasida nomiga emas, hamma shu sabablarni yig'ib bir sudni raisi bilan bir muhokama qilib o'tirayotgan odam bormi bizda? Ming afsus, yo'q.
Shu yilning o'tgan davrida Toshkent shahrida boshqa viloyatlardan kelib qarovsiz va nazoratsiz yurgan 1700 ga yaqin voyaga yetmaganlar aniqlangan. Ularning 500 nafari maktab va 670 nafari esa kollej o'quvchilari. Bitta savol tug'iladi. 500 nafar maktab bolalari Toshkentda yuribdi viloyatlardan. 670 kollej. U maktab direktori mahalla rayonda yoshlar bo'yicha muavini nima ish bilan shug'ullanyapti?